Tanishing, bu men, Bo'murod, dadamning erka va suyukli farzandiman. Dadam meni vechna noto'g'ri tushunib, zabanka qilib qo'paradilar. Ana hozir ham zakonni problemachani ko'tarib kelyapman-da. Yopana bobek. Bu esa mening dadam, juda ham aqlli, xushchaqchaq, xushmuomala, go'zal inson. Faqat uxlaganlariga, turgan paytlari bir ko'tim zo'r, mug'ombir, injiq. Nima deyapsan sen sakalti? Ovoz berayotgandim. Bobomurod poza. Qo'paring dadam. Ish qilib bizni Haskiga bermagan ignani. Ay yo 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 qo'shni. O'zimiz bitta gurji kuchukcha oluvdik. O'shanga bergan, jonga teguvdi o'zi. Yo'q dada, Husky deyapman-ku. Ana, Husky deyapti-ku. Yo yo hamsoya, sizni kuchugingizga havas qilib ismini Husky qo'yganmiz. Gurjiga ham Husky deb nom qo'yadilarmi? Ya hamsoya qarang o'zi, Sozimedin institutga super kontraktga qabul qilibdi-ku o'qishga. Ular bitirib glavvrach bo'libdi. Shuna gapda hamsoya, endi ners qilmang hamsoya, lekin sizni kuchugingiz. O dada tupoymisiz o'sha kishini Huskylari darvozalardan chiqib keldi-ku, bitta ko'zi ko'k, bittasi qizil. Qilib o'yinlar, ne ko'zim oldiga. Yo bana bobomurod. Aka qanisan? Bu sakartular bizani qo'shnilarimiz. Sadillo harom, qaynukasi G'aybulla u ham harom, o'g'ilchasi bu u haromcha. Bu yoq boyakat otlari Shavkat edimi nimadir edi. Ana shu kishini kuchuklariga igna beribman-da. Hamsoya o'zdi bosing, o'zdi bosing. O'zdi bosing, o'zdi bosing. Короче, shundan igna tashladim, yedidan. Hozir. San kimdan o'rganibsan? Ha? San kimdan o'rganibsan kuchuklarni azob berishda? A, san igna kuchuk ya san ya san kallang bormi? Ha? O'ysatishga qo'shni kuchuk ko'p havlayapti. Igna berlonga tiqib dedingiz. Ya qarasalaring bo'lmaydimi bacham bu begona kuchukka akar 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 ak. Ya bizlar yoshligimizga biron kuchuk ak ak qilolmasdi. Onasi endi bir barnonni ichiga bir 5 ta ignani suqib, ber ak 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 qilib o'lsin bu kuchuklar. Dada u Husky qimmat kuchugi. Ya dinozavr bo'lmaydimi? Ber onalar o'lsin ketsin-da, ya. Hay dada. Igna suqaman. Ay jonim bacham, mani kechir, kechir, men endi bir qizishib ketdim-da. Nima qilsam kechirasan mani? Böyle o'zgarganini beraman. San haromlarga men uyimga bo'q bo'lma. Ana sakaltingga, san haromga, ana sakalti qaynukanga men uyimga bo'q bo'lma. Har kun men uyimga muqim mani kel, ye ha. O'zing chaqirding-ku. O'zing chaqirding-ku. Men chaqirdimmi? Man O'tirdik biza quyoshga karta o'ynab. Ketdik, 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 ketdik. Men chaqirdим. Kirmaymiz uyingga. Yazna o'zing ayt, u safargida yuzimizga soladi, berganini minnat qiladi, hech bermasa ham. Yo yo, men o'ylay agar shu safar minnat qilmayman, nimaga kelinlaringda bo'pishmaydi. Ikki xil karta o'ynaymisan. Kirsadlar. Mana aytib Yo'q, ey, buni yuzi bilan nima bir xil. Kir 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 kir. Kir qani, ye. Sakat ham kirsan kir, ye. Xullas sakaltilar armiyasi. Mana shu yerchan zakonni qilib hashar qilish kerak. Hashar? Jo'rajon, mani mazam yo'q o'shqazonda yazva bu. San sakaltini yazvang bo'mi? Aroqni ichayotgan payt yazva yo'q edi-ku. Kecha zakuska yo'q payti lomni butun yutding, ha? Butun chiqarding, yazva yo'q edi-ku o'sha payt. Ha? Mahalla rais bo'lgan payting shuncha mahallaning pulini yeding, yazva yo'q edi-ku o'sha payt. Sanchi, san sakalti. Ya, menga mumkin yo'q, bu oyog'imga varikozim bor. 50 qadam limitim bir kunligim, 32 tasini ishlatganman, 18 ta qolgan. 18 tan uyga ketishga ishlataman, короче, mazam yo'q. Bitta variant bor. Men lekin voyaga yetmagan. Dada, voyaga yetmagan bo'lsa qo'ying unga tegilmang, bezamni esa ketasiz. Kim bor? Assalomu alaykum. Assalom. Mahallamizga Navro'z munosabati bilan nozsiz bir kun marafoni bo'lib o'tmoqda. Qatnashuvchilar bo'lsa, Shodichani magazinidan maktabgacha bo'lgan masofada yugurish bo'ladi. Qatnashuvchilar bormi? G'aybi, bussi. Aliftay qomating xipcha belingdan. O'zim aylonayin o'sgan elingdan. Sani qaysi nomard yuvardi bu mard arslonlar ichiga? Aytdim-ku mahalladanman deb. Ha ha ha, munay. 50 metrga yugurish kerakmi? Mana bizda sportsmen, sog'lom, olimpiya. Siz uchun probegimni 0 qilaman, ertalab 50 yugurib bersam bo'ladimi? Tamam. Mana qara. Sizni kvizlaringiz cho'ta menga issiq. Ana Ro'zapan qizi yo'qmisiz? Onakas deganlar mahallaga. Bir vaqt onangiz ham chempionat o'tkazadilar. Borib chotga yugurib berganmiz. Yazna. Ro'yxatda o'tamiz, bera keling. Bera kelsan. 2 kishiga ro'yxat qilasiz. Ota bachalarni nagli qirqamiz, tushundingizmi? Bo'lmaydi buni. Ya bana jo'ralaringiz nagli chopdi-ku bular. Ha bacham, yomon asabiylashyapman. Endi bulardan men qasos olmasam, tinch uxlolmayman. Dada zakoni bitta plan bor. Qanaqa plan? Mani prosta qo'llab-quvvatlasangiz bas. Qudratullayev G'aybullo Sayfulloyevich. Dada jo'ralaringiz ketgani yaxshi bo'ldi, tillolar o'zimizga qoladi. Siz boravering, onangizga telefon qilib o'zim aytaman, sog'. Ha, pastroq gapir. Bu jo'ralarim iflos, eshitib qolmasin tilla borligini uyimizga. Eshitsa eshitsin, uyimizga tillo bor. Ya sen hammaga holi tilla borligini aytopsanmi? Ma bacham seni urobman. Ay dadam! Ma! Ay ay dadam! Ma! A qo'paring dadam! Shu bachaday urobmanmi seni bacham? Da! Da dedga! Yaznaman eshit. Har qanday qilib bu tilloni kavlash kerak. Oshqozonni mazasi yo'q. Ey, yer kavlash uchun oyoq bilan qo'yil ishlasa bo'ldi. Majbur yerni og'darib bo'lsa ham topamiz tilloni, haymi? Sen uyingdan bor yazna ketmanni olib kelasan. Jiyan yurib biz lapotkalarni olib kelamiz. Ketdik. Kelmadi-ku ular bacham. Endi shuncha joyni o'zim og'daraman. Qistanmang dada, u Sadilloni bilasiz. Ko'zi och, sumsuk bir. Tilloni eshitib palibom keladi. Uni sapka bo'yi bizani uyiga o'shani qidirib yuribdi, aniq u. Ha, keladi lekin. O sumsuk deyapman-ki, u g'aybi butun. To'g'ri, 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 hozir keladi. 2 minut kutaylik. Ay, kechirasan. To'qlik. Yazna ko'tingga ehtiyot qilib Bomurodni o'g'ritma. Qani lapotka? Yo'q, onasi yemsin, topolmayapman. Endi nima qilasan? Endi nima? Shim bilan bo'lsa ham kavlayman. Ey, ota bacha och ular, uju kavlayapti ular, tushunyapsanmi? Dada, dada, ana lapotkan Bobomurod olib ketgandi. Yo, bana Bobomurod sumsik, yur. Dada qo'paring, qo'paring. Mana. Mana mas yerni qo'paring, kelibdi ular. Jonim jo'ram o'zimni. Hormanglar. Ey, stop. Mani uyimga san nogironlarning yordaming o'shmiga. Yo'q hali, hamma. Ket. Ey, hammasi normal jo'rajon. Bor, yazmang davlat. Sizchisiz, ha? 50 qadam edik promekiz. Boragan u chempionatga qatnashgan u qizni. Ya ertasi yo'qda u chempionatda onasini ham chempionatga qatnashganman, befoyda. Yo'q, yo'q, kerak emas, kerak emas. Amaki manam Ya, yo'qolsan, yo'qol. Ya ber, ber. Yo, yo, Sadillo! Charchagan bo'lsalar o'zimiz og'daramiz. O'zimiz og'daramiz. Oy, yo'q jo'rajon. Bobomurod o'zimiz Ya og'daramiz. o'tir. Xafa qilliksan jo'rajon. Ha, men ko'nglim yomon sindi lekin. Endi bir gap. Shu yerni og'daramiz, og'darishga gap yo'q. Lekin yerdan nima chiqsa bizaniki, bo'ladimi? Ya, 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 unaqa narsa Ey, ey, ana bitta qo'chqorchamni puli $200. Shu nima endi sport uchun xarajat qilamiz, boshqa narsa uchun yo'q. Yaqa bu yerdan o'zi nima ham chiqaydi, hay, lekin yog'ov, yog'ov, yog'ov. Ya, ya, qani, ha, ha. Haydang, hay, bir marta ayting, hay. Haydang qani. Ha, bu yerdan nima ham chiqaydi? Endi nima chiqsa sizlarnikimi? Ha. Ha. Bir qoziq chiqadi, eshakni qozig'i. O'tgan yil tualet ko'mdik, o'sha ham chiqishi mumkin. Ha, ular ham sizga. Ayting, ayting, ayting. Ha, ha, davay, shu yerdan nima chiqsa sizlarga, tamom. 1 grammiga tegmaymiz. Zakonni, tamom. Ana 5, ketdik ishni bu. Labay, Tekin mardikor kerak edi. uchtasi borayli ishlayotibdi. 5 karra 5. Oy, bola. 5 ta tupga tiqasida qo'paring dadam. Kichkina jon kichkina dodi, meni yorim kichkina voy dodi. Kichkina jon kichkina dodi, meni yorim kichkina voy dodi. Sal qo'lli. O'li ham tosh chiqdi, agar tillo chiqaydi, Ko'taningni sug'urib qo'lingga beraydi, maktabga dastavka qilib olib ketading iflos. U yerizdan bo'q ham chiqmaydi dadam. Yo, lekin bo'q chiqadi bacham. O'tgan yil tualet kerak bo'ldim-da. Yana video zapis qilibdi bularni qarang. Nimaiki chiqsa, bizaniki ekan. O'linglar. Sizlarniki, buni qarang. Qiz cho'qiramizmi? Qiz cho'qiraman. Bachkanalashma, bachkanalashma. Tillo! Va, tillo! Mana! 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 Ha dada, tillos tushib qolibdimi bularni? Ular sotishga ham aytaykondir. Manga bitta shokolad bering. Ma, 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 ma. O'rta basalar aytganman, ko'tar mani uygacha yetib qo'y. Probegim tugagan 52 qadamim yo'q limitim, ko'tar. Yomon yedik-da lekin. Savol hammasi zakonni bo'ldi dada, faqat shu yer chala qo'lida. Indama, ertaga uyimizdan neft chiqadi deymiz, qolgan yarmini ham shapalakday o'g'darib beradi ular. To'qlik. To'qlik dada, qo'paring. Ketdik. Ketdik. Gulni bahona qilib dod, yor